Ya koşun ya aksımsız, işitiz mi? Virüs tarqalıbdi. Qanaqa? Koronavirüsdən ham kuchliroq ekan bu virus. Men ham maskani taqolayman. Yo'q ey. Ha? İctimai tarmoqlarda dünyada COVID-19'dan da kuchliroq ve xavfliroq bo'lgan pandemiya tarqalishi mumkin degan turli xil xabarlar tarqaldi. Bu esa keyin jamoatchilikni keskin muhokamalarga sabab bo'lmoqda. Xo'sh, ushbu ma'lumotlar qanchalik to'g'ri? Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti bosh direktori yangi halokatli pandemiya haqida butun dunyoni ogohlantirdi. Bu esa COVID-19'dan da kuchliroq va xavfliroq bo'lishi mumkin, deyiladi xabarlarda. O'zbekistondagi Jahon sog'liqni saqlash tashkilotining vakolatxonasi bilan gaplashganimizda, bu o'sha Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti rahbarini qaysidir bir ma'ruzasidan kesib olingan qism ekanligi ma'lum bo'ldi. Kasallikni kelish ehtimoli bor. Nega yo'q? Insoniyat bu darajada bir-biri bilan muloqoti ko'payib, odamlarimizni ham xorijiy davlatlarga chiqish, epidemik nuqtai nazardan, epizootik nuqtai nazardan xavfli hududlarga chiqish ehtimoli bo'lgandan keyin tabiiy bu epidemiyalar, pandemiyalar bo'lishi mumkin. Har kuni biz o'rtacha 20 ming, 30 ming atrofida shaxslarni emlayapmiz. O'zbekiston sharoitida ham biz muntazam ravishda ilg'or texnologiyalar markazida viruslarni o'rganamiz. O'rganish natijalari ko'rsatdiki, hozir O'zbekistonda faqat omikron shtammi, omikronni ham omikron stealth degan shtammi O'zbekiston hududida aniqlanyapti. O'zbekistonda boshqa turdagi koronavirusni shtamlarini hozir kuzatmayapmiz. Mutaxassisning so'zlariga ko'ra, agar odamlar to'liq emlansa va jamoaviy immunitet shakllanadigan bo'lsa, bu kabi xavfli va yuqumli pandemiyalardan qo'rqishni hech ham hojati yo'q ekan. Shunday ekan, o'zingiz va yaqinlaringizning salomatligi uchun hozirroq emlaning.